O'z bilim va malakasini doimiy ravishda oshirish, tajriba orttirish, qazib olinadigan ruda tarkibini baholashda yangi yondashuvlarni izlash. Bu tamoyillarning barchasi Olmaliq kon metallurgiya kombinati yangi texnologiyalar markaziy laboratoriyasi tajriba boyitish fabrikasi jonkuyarlarining asosiy maqsadi hisoblanadi. Tajriba boyitish fabrikasi mutaxassislari tomonidan olib boriladigan ilmiy sinov namunalari kombinatning mavjud qayta ishlash korxonalari mis boyitish fabrikasi va ikkinchi mis boyitish fabrikalariga yetkazib beriladi. Bu yerda olib borilayotgan ishlar yirik fabrikalardagi jarayonlarga juda o'xshash, faqat ancha kichik hajmda bo'ladi. Tadqiqot uchun tor qamrovda rudalarni maydalash, flotatsiyalash, saralash va quritishning barcha bosqichlari shu fabrikada amalga oshiriladi va olingan namunalar laboratoriyaga tadqiqot uchun yuboriladi. Tadqiqotlar esa metal ishlab chiqarishda eng samarali usul sifatida foydalaniladi. Sir emaski, bunday murakkab texnologik jarayonni faqat bilimi o'tkir va mas'uliyatli kasb egalari uddalay olishadi. Bu boyituvchilardir. 2021-yilning 26-fevral kuni Olmaliq kon metallurgiya kombinati o'quv markazida o'z bilim va mahoratini sinovdan o'tkazgan kombinatning eng ilg'or boyituvchisi Ozoda O'rinboyeva bugungi ko'rsatuvimiz qahramonidir. 2021-yildagi eng yaxshi boyituvchi tanlovi e'lon qilinganini rahbarimiz aytgandan keyin qiziqdim judayam. Chunki har doim men uchun imtihonlar judayam qiziq bo'lgan. Har qanday imtihon bo'lsa ham o'zimni har qanday sohada sinab ko'rishga harakat qilaman. O'zi magistratura yo'nalishimam shu yo'nalishda bo'lgani uchun ko'p kitoblar bu yo'nalishda avvalgi yo'nalishimdan ko'ra farqi bo'lgani uchun yana ham ko'proq menga ikki barobar vazifa tushdi. Chunki asosiy bilimlarni hali o'rganmagan edim, nazariy. Ko'p kitoblar o'qishimga to'g'ri keldi. Mana shu olgan bilimlarim qandaydir o'zimni xotiramda qolganmikan, yo'qmikan deb qiziqib, o'zim ham topshirdim. Birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Albatta, bunday ilmiy salohiyat faqat matonat bilan o'qib o'rgangan ilm fidoilarida bo'ladi. Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filiali elektrotexnika va elektromexanika fakultetida uzoq yillar samarali faoliyat yuritgan qahramonimizning padari Sulton Anarboyev unda yoshligidan ilmga qiziqish uyg'ota olgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Institutdan kimyoviy texnologiya yo'nalishida ta'lim oldim. Bu yerga o'qishga kirgandan keyin yana ham konchilik yo'nalishi, o'sha boyitish jarayonlariga qiziqishim uyg'onib, bu yo'nalishda ham o'qishni davom ettirishni, o'sha nazariy bilimlar olishni istadim. Shuning uchun yo'nalishim hozirgi chiqqan qaror asosida turdosh yo'nalishlarga topshirishga imkoniyat yaratilganligi uchun yo'nalishimni konchilik ishi yo'nalishida davom ettirdim. Hozirgi kunda yoshlik rudasini misni qayta ishlashning yangi samarali tomonlari va yangi reagentlarni tatbiq etish bo'yicha ilmiy izlanish olib boryapman ilmiy rahbarim bilan birgalikda. Hayotini ilm va tadqiqotlar bilan uzviy bog'lagan Ozoda bu sohani tanlashi bejiz emas. Uning kimyo faniga qiziqishlari noyob tadqiqotlar va mo'jizali tajribalarning rangin olamiga oshufta qilgan bo'lsa ajab emas. Kimyo fanini juda ham qiyin ko'rishadi, nimagadir. Yo'q, rostdan ham qiyin, lekin ichiga kirsangiz, lekin juda ham qiziq. Menga ko'pincha endi singillarim, mahalladagilar o'sha imtihonlarga bir kun yo ikki kun qolganda oldinga chiqishib, siz kimyoni yaxshi bilasiz, o'qishga kirgansiz-ku, menga o'rgating deb chiqib qolishadi-da, endi kech qoldi, ikki kundan keyin senga nimani o'rgataman deb shu kimyo fani qiziq. Ozgina o'qigan odamga o'zi qiziq kirishib ketadi va shu bilan birga o'qituvchini ham mas'uliyati deb o'ylaymanda. O'sha maktabda menga ham qandaydir mas'uliyatsizlik bilan shunchaki kitobni qo'limizga ushlatib dars o'tganida balki men ham qiziqmagan bo'lardim deb o'ylayman. O'sha doskalarga yozuvlar ko'rsatib, nimanidir sepgandan keyin yozuv paydo bo'lib qolganini ko'rib hayron qolib ketib, bu nimaligini qiziqib o'zimizga vazifa bergan nima qildim hozir topkinglarchi deb o'shalarga qiziqib o'rganganmiz. O'sha o'qituvchini ham maktabdagi avvalo fundament boshlanadigan o'qituvchini ham vazifasi deb o'ylayman. Keyin o'quvchilardan esa o'sha o'qituvchilarni harakat qilishsa, o'zi o'qituvchilarni aytganini qilishsa, bu fan umuman qiyin emas.
Aynı vaqtda Toshkent Davlat Texnika Universiteti Olmaliq filiali konchilik ishi mutaxassisligi bo'yicha magistratura yo'nalishida tahsil olayotgan qahramonimiz ustozlari bilan birgalikda ilmiy ish ustida mehnat qilmoqda. Ham nazariy, ham amaliy jihatdan o'z bilim va ko'nikmalarini orttirib borayotganligi u uchun olimlar olamiga tramplin zinasi bo'lsa ajab emas. 2019-yilda o'qishga topshirdim. O'sha institutda kombinatimizga ishga kirish bo'yicha imtihon asosida qabul qilindim. Bu yerda birinchi ish kunimdanoq ish juda ham qiziq, har kuni yangi texnologiyalar, yangi reagentlarning qo'llanilishi. Bu yerda ish olib borishdan maqsad o'sha kombinatimizga yana ham samaraliroq usullarni, yangi usullarni tatbiq qilish, yangiliklar qilish. Shuning uchun ham qiziqdim bu sohaga. Bu yerda ustozlarimiz Olga Vasilyevnaga biriktirildi. Ularning asosiy tushunchalarini o'rgatib o'tishdi. Undan keyin Sayyora Begmatovna, Natalya Viktorovnalar, Zora Tayfukovnalar bizning ishimizdagi sir asoslarini menga o'rgatishdi. Ayol kishi uchun, ayniqsa olima va ilm sohibasi uchun ham oilani, ham ilmiy ish va izlanishlarni birdek olib borish oson emas. Shunday bo'lishiga qaramasdan, doimo izlanishdan charchamaydigan ozoda kabi otasining olima qizi bugun o'zi ko'zlagan yuksak marralar sari ildam odimlab bormoqda. 2020-yilda turmushga chiqdim. Turmushga chiqishdan oldin o'zi uydagilarga turmushga chiqmay hali magistraturani bitirib, o'zimga yoqadigan ishda ishlab, yaxshi natijalarga karyerani yo'lga qo'yib olgandan keyin turmushga chiqay deb rosa janjal qilganman, lekin endi baribir ayol kishi uchun oila birinchi o'rinda deb ular tushuntirib, hayot yo'ling bu bilan to'xtab qolmaydi, o'qishingni ham davom ettirasan deb tushuntirishgandan keyin rozi bo'lganman. Yo'q, ular aytishganday turmushga chiqqanimdan so'ng o'sha qaynona qaynotam o'zlari o'sha o'qituvchi sohasida ishlaydilar. O'qishga qiziqqan odam ular ham juda ham hurmat qilishadi. Menga yanayam imkoniyatlar yaratib berishdi. Shu imtihonlarga topshirishimga, tayyorlanishimga, ishlashimga, o'qishimga, hammasiga o'zlari yordam berib turishadi. Ha, ilm bu nina bilan quduq qazishdek murakkab jarayon. Ammo oldinga qo'yilgan maqsad aniq bo'lsa, hech bir qiyinchilik sizni yo'ldan qaytara olmaydi. Ozoda O'rinboyeva ham ana shunday o'z shaxtida qat'iy, izlanuvchan va tirishqoq fidoiylardan. Uning parvozga tayyor qanotlari kombinat yorqin kelajagi uchun orzular osmoniga uchishga shay. Omad yor bo'lsin.